Hozir motor qismlarini ochib beraman. Yolg'on bo'lmasin, 11 da sotilgan. 23:00 da sotilgan. Bozorda o'zida. Bozorda o'zida. Ko'rishingiz mumkin. 908 pult, Monitor. video registrat, ya'ni antiradar, yana nimalardir bor, buni egani o'zi berib olgan, shundoq berib oldi. Endi bu bor haqiqatni aytish kerak-da. Shunday. Misol egadan oldim, 1-3 yil qilib 14.800 ga sotib oldim buni. Kecha kechqurun bo'ldi aka, agar aniqsa hujjat qilinsa, borganimcha 10.600 ga boshqalarga sotib oldim. Hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Rustam aka kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz Gentra narxlaridan bo'ladi 22-iyun sanasi bilan. Assalomu alaykum. Rustam aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat aka, o'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Aziz Rustam aka kanali obunachilari, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar? Musofirda kuzatib yurgan aziz aka-ukalarimiz, joninglar sog'mi? Ana sher mana shu har doim aytaman, mana shu musofirdagi aka-ukalarimizga ming rahmat. Eng faol shular. Misol to'g'ri, u yoqqa tomoshaga ketishmagan, boshqaga ketmagan, ishlagani 1 so'm tirikchilik deb ketishgan. Shu vaqt ajratib, telefon qilib, maslahat so'rab, qiziqib turishadi-da. Rahmat shunchalik. Keyin nima deymiz? Mana bir hafta o'tib yana videomizda obzorimizni boshladik. Shunaqa ro'parasi bir haftadan keyin gal qo'ygan obzorlarimizda mashinalarimiz xudo xohlasa sotib oldik. Mana Ilhom tog'am ham keldi. Assalomu alaykum. Ilhom tog'a, sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Ishlaringizga rivoj akajon. Hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana qaranglar, o'tgan gal mana video qo'ydik, mashinalar obzor qilgan bo'lsak, birinchi boshlaydigan bo'lsak, mexanika qo'ydik. Bilasizmi? 11.000 qo'ydik. Shunday. 23-25.800 ga sotdik uni. 10.600 ga ketdi. 10.600 sotildi. 10.600 ga Qoraqalpoqqa naqdga ketdi. 23 qoramiz turuvdi. Uni sotdik. Bu hafta xudo xolasa eski mashinalardan yo'q. Yengillardan olib kirdik. Ana ko'chada turgan 21imiz bor edi-yu, aytdim, qora Navara. Mana shu mashina olib kirdik. Bu ham kechki payt sotildi. Bu ham sotildi. Kechqurun soat yolg'on bo'lmasin, 11 da sotilgan. 23:00 da sotilgan. Bozorda o'zida. Bozorda o'zida. Hozir xudo xolasa mana 21, xo'sh 23 besprabek, 21 qora bor yana, 20 qora bor. Ham 4 ta mashina obzorini qilamiz. Xudo xolasa narxlarimiz xalqimizga yoqadigan narxda. Rustam aka. Cho'ntek bor. Keyin qarang, hozir dollar kursi pastga qarab ketyapti. Bu mashina narxiga qanday ta'sir qilyapti o'zi? Mashina narxiga ta'sir qilgani yo'q hali. Ta'sir qilgani yo'q. Yo'q. Mana dollar hozir 100 dollaringiz 1.250.000. Shunday. Kirib maydalasangiz 1.240-45 ta maydalab beryapti. Lekin mashina narxi ko'tarilib yo tushib ketdi, nima bo'lgani yo'q. Masalan 12.000 mi 12.000 turibdi. 12.000 so'm 13.000. O'sha men oldin videoga ham aytganman, bozorda narx-navo kun sayin pasayayotibdi mashinada narx-navo. Lekin ko'tarilgani yo'q. Ko'tarilmagan. Lekin dollar tushdi, mana ancha tushib ketdi-yu, past 50 so'm tushib ketgan bo'lsa ham, lekin mashinaga hali ta'siri bo'lmadi. Yana bir narsa, bozorga mashina kirmayapti, sotiladigan mashina. Haqiqatan orqa taraflar juda bo'sh ekan. Hozir biz o'tib keldik. Taraflar bo'sh. Mana Gentra qatorida bundoq bitta oladigan bo'lsangiz, mana bemalol mashinada kirib, shunday bozor ichida aylanib, to'g'rimi? Chiqib ketsangiz bo'ladi. Mana bugun yakshanba, misolda. Oldin yakshanba kunlari peshkom kirib aylanishga qiynalardingiz. Hozir mana yakshanba bo'lsa ham mashinada dashi kirib chiqib ketsangiz bo'ladi. Endi bilmadim, odamlar mashinani sotgisi kelmayaptimi yo Gentra tugadimi? Nimasini bilmadim, lekin bozor bo'sh. Ko'pchilikning qo'li bo'sh. Aka, oldin mana shu yo'lda ustida turardi, kapot ochib qo'yardi, bozorda joy bo'lmaganligi sababli. Sig'magani uchun. Hozir mana shu navisdan chiqqandan keyin bozor to'lmayapti hozir. To'g'risi. Mayli endi Allohning kuni, hammaga Alloh nasib qilgani bo'ladi. Iloyim mana shu mashinalardan olib minishlar, mana shu xalqimizga, aka-ukalarimizga nasib qilsin. Niyat qilganlarning hammasi nasib qilsin. Iloyim niyatiga yetsin. Biza xizmatda bo'laveraylik. Shunday. Bo'lmasa mana hozir 4 ta mashina obzor qilamiz. Xudo xolasa xalqimizga yoqadigan. Bularning ichidan bitta mana shu besprabek bu egadan. Besprabek egadan. Egadan. Menga aloqasi yo'q. Pachka bu. Lekin sotib berishga olib qoldim. Narxini aytsam yana mendan xafa bo'lmanglar. Lekin narxi arzon, ko'chaga nisbatan arzon, lekin bunga pul tikilmagan. Egani o'zidan. Hozir buni ham obzorini qilamiz. Bo'lmasa ham sotilgan 21 da bitta obzorchasini qo'yaylik. Ko'rsatib o'tamiz buni. 21
53 ming bo'lgan. Hozir motor qismlarini ochib beraman. Ko'rishinglar mumkin. Mashina 2021 51 ming yurgan. Propani bor ekan. 51 ming, 52 ming yurgan. Aha. Xo'sh. 100% shumka. Malibu bar, Malibu roll original. Ko'rishinglar mumkin. Xo'sh, 908 pult, Monitor. video registrat, ya'ni antiradar. Yana nimalardir bor, buni egani o'zi berib yuborgan. Shundoq berib yubordi. Xo'sh, bagajda 65 talik propan gaz turibdi. 65 talik propani bor. Propan turibdi. Mana zapaskalar tushmagan. Ko'rishinglar mumkin. Xo'sh, mashina polniy navorot. Shu mashina kecha $12,500 sotildi. 21 texpasport, kuzov ham 21, 12,500 ga sotildi. Aybi mana shu yerda kraska bor edi. Bitta aybi shu. Bitta aybi shu. Qolgan joyi idga. Mana shu mashina 12,500 ga sotildi o'rtoqlar. 21. 21 do'stlar. Xo'sh, ikkinchi mashinamiz 23 ga 24. Ha, 23-24 0 probeg. O'tgan gal xuddi mana shunaqani men tirikchilikka olib bilsangiz, G'anisher, Aha. 15,200 qo'yib 14,800 ga sotdim. 14,800 ga 5 probegda. Sotdim. Mana bu ham 5 probeg. ABS'lari bor, 5 Mana magnitofon bitta bu. Endi 5 magnitofon chiqqan. Mana shu mashina ochib qo'yay bagajini. Endi bu bor haqiqatni aytish kerak-da. Shunday. Misol egadan oldim, bir ikki tirikchilik qilib 14,800 ga sotib yubordim buni. Va buni ega olib keldi, tirikchilikka bermayman dedi. Sotib bersanglar, mayli, sotib beringlar deb tashab ketdi. Buni narxini 15,800 ga o'tirdi. 15,800. 15,800 5 probeg. Men aytdim, mana videomni ko'ring, o'tgan gal men 15,200 qo'yib 14,800 ga sotdim buni. Aha. Siz kelishtirib bersangiz tezroq ketadi desam, endi egadan bu. Bo'lish 15,800 qo'yib bering, sotib bering deb tashab ketdi. Mana kimga qiziq bo'lsa, xohlasa egasidan promoy gaplashtiraman. So'mda 197 million 500 bo'lagan. 197. Savdosi bo'ladimi aka yana? Endi bilmadim. Agar oluvchilar bo'lsa, men egani promoy telefon nomerini beraman, o'zi bilan savdosini qilaveradi. Endi 1-2 so'm, 100 so'm, 2 so'm o'tib bersalar kerak. Balki o'tib berar. Endi unisini bilmadim, mana olib keldilar, yonimda joy bor, mana qo'yib berdim. 5 probeg, kraskalar toza, ABS, abagrev, hamma narsasi bor. 15,800 so'ralyapti. Balki o'tib berar, balki o'tib bermas. Endi unisini bilmadim. Aka, endi siz nasiya savdo qilib berasiz-ku, buni ham qilishda iloji Qilib bor. beraman. Qilib Buni berasiz. ham mana shuni ham 3000 bersalar nasiya savdo qilib beraveraman. Nasiya savdo. Ha, u qizig'i yo'q. Men egaga men pulni naqd sanab beraveraman-da, o'zim afon qilib olib qilib beraveraman buni. Ha. Mana kimga qiziq bo'lsa, o'rtoqlar 5 probeg. Promo egadan, promo eganing telefon nomerini beraman, o'zi bilan gaplashaveradilar. Shunday. Xo'sh, keyin yana bitta 21imiz bor. Olib qo'ying. Original faralar qo'yilgan, amerikanki. Xo'sh, 21. Mana bu ham kraska toza bunda. Toza. Toza. Benzinda. Holati 23 dek. Tiniq turibdi mashina. Xo'sh, holati zo'r. Mana ichlarini olinglar. 909 pultlari bor. Bir joyda qirilgan, chizilgan joyi yo'q. Xo'sh, bunda qaranglar o'rtoqlar. 4 ta yaxshi baloni bor, 909 pulti bor. Kraska toza, lekin bunda gaz, Malibu bar, Malibu roll, unaqa narsa yo'q. Mana anu 21imizda Malibu bar, Malibu roll, hamma narsa bor. Bunda yo'q unaqa. 12,5 ming sotdik. Xo'sh, buni xo'sh, 12,5 so'rab turibmiz. O'tib beramiz. 12,5 kami bor. Misol, mana mashina bilan mashinani ham farqi bor-da. Misol, mana buni balonni qarang-da, buni balonni qarang. Qanaqa balon? O'shani 21 ga ham xuddi mana shunaqa balon taqdim. Yaxshi balonlar. Telefon qilsalar, savdosi bor. Savdosi bor, kraska toza, naborot qilinmagan. Yana tepasida savdosini qilaveramiz. Shunday. Qo'shib qo'yib olishda avtor kiymasa bo'ldi. Ha. Bitta 20 miz bor. 20 miz sal probeg ko'proq.
original faralar qo'ygan ekan. 2020 qarang. Oldi orqa faralar, Amerikanka Optralar original, Malibu bar, Malibu roll bor. Ha. Xo'sh, probegi 90 ming oshgan. Kraska kapot Krilloda. Kapot Krilloda bor. Kapot Krilloda. Mana ichlarini ham bir oling. Bu ham polniy shumka bo'lgan. Salonni Zamog'ini yopib o'chirib yuboring, ochiq qolib ketdi. Akkumulyator turib Kimdir ko'rganda probek. Ko'rishingiz mumkin. Mashina shumka bo'lgan. Holat yomon emas, lekin kapot Krilloda kraska bor. Kapot Krilloda bor. Ha, 2020. Nam soya chetroq o'taydik. Sal nariroq o'tsak yaxshi bo'ladi. Men muzika eshitilyapti. Ha, o'zimizdan joyiga. Afterski tushsa videoni yoqib Ha, qo'yish ha, mumkin. yo'q, shu uchun men ham sal chetroq o'taydim. Xo'sh, mana Ransherjon Ilhom tog'a hozir mana 4 ta mashina obzor qilgan bo'lsak, mana 21 12,5 mingga sotildi. 23 5 probeg egadan 15,800 so'rayapti. Endi bilmadim, necha pul o'tib beradi. Pramoy egani texpasportda kimning nomi bo'lsa, o'sha odam bilan ulab beraman. Ha. Gaplashadilar. Bemalol o'zlari kelishib 21 mana 39 ming yurgan toza Navorot endi yo'q. 12,5 so'rab turibmiz. Kelishtirib beramiz. O 20 deydigan bo'lsak, mana 90 mingni oshgan, past 100 mingga yaqinlashgan. Kapot Krillo kraskasi bor. Malibu bar, Malibu roll, Amerikanka Optra 908 pultlari bor. Uni narxini 11,800 so'rab turibmiz. 11,800 ga. 11,820 ni narxi. Yana kelishtirib beramiz. Xo'sh, o'rtoqlar, mana kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, telefon qilsanglar. Mana shu 3 ta mashinam qoldi. 3 ta mashinaning savdosi bor. Bu aytilgan narxdan baribir o'tib beramiz. Tepasida savdolashamiz. Xo'sh, dastavkalarimiz o'z kuchida. Dastavka qilib beraman. Naqd, bank ketaveradi. Xo'sh, yana nima? Nasiya savdo qilib beraman. Barter ham bo'ladimi? Barter ham bor. Barter ham qilib beraman. Plus sotiladigan mashinalar bo'lsa, sotib ham olaman. Sotib ham qolaverasiz. Sotib ham olaman. Kimga agar sotiladigan mashinalar bo'lsa, o'rtoqlar aloqaga chiqinglar. Sotib olaman. Telefonimiz o'sha, ekranda turgan nomerlar, ertalab soat 8 dan kechqurun 24:00 gacha bemalol murojaat qilaveringlar. Keyin shu gapni gapirsammi yo gapirmasammi turdim. Bari bo'lmadi, gapiraman. Bitta mashina oldim. 19 da o'rtoqlar. Bu bor haqiqat. Aytmasam dilim, aytsam tilim deydi-yu. Borib baraka qolman. 2019 kapot Krillo kraska sepilgan. Mashinaning lekin probegi 47 ming. O'zimdan halol yurgan. Ha. Mashina holati juda zo'r, lekin kapot Krillo kraskasi bor. Bo'ldi aka, nech pul? 10 ming olaman. Zaklat beraman, $100 ketdim. Kecha kechqurun bo'ldi aka, agar aniqsa hujjat qilinsa, borganimcha 10,600 ga boshqa odam sotyapti. Lavzdan qaytishdi. $100 zaklatim qaytarib beryapti. Juda xafa bo'ldim. To'g'risi. Undan ko'ra, yo'q, menga 10 mingga arzon. 10 mingga 300 sotaman, yo 10,400 ga sotaman desa bo'ladi. Mana shu odam balki ko'rib turgandir meni. To'g'risi, juda dilim og'ridi. Shu aka YouTubedan ko'rib, kanal orqali ko'rib chaqirdi meni, kanalimdan chiqdi. Aka, mashinam turibdi. Mana shu mashinani sotaman dedi. Boryapmiz, ustomdan ko'rdik. Haqiqatan ham kapot Krillo polni sepilgan. Borib gaplashyapmiz, baraka qilyapmiz. Roziligini oldik. Hujjat qachon bitadi? Yo kechga yo ertaga deyapti. Boryapmiz. 10,600 ga o'sha boshqa odamga mashinani sotib yuboryapti. Keyin o'rtoqlar, unaqa qilmanglar. Sotadigan bo'lsanglar, mayli, realniy, majburiy emas, sotib olaman. Lekin birovdan barakalashib, undan qimmatroqsa birovga sotib, u narsa umuman keragi yo'q. Toshkentda o'zidanmi? Toshkentning o'zida bo'lgan voqea. Yunusoboddan chiqyapti mashina. Ertalab 11 larda borib, mashinani ko'rib, ustam bilan kapot Krillo kraska chiqyapti. Mayli aka, olamiz. Hazilsiz $10,000 ga olaman dedi. To'g'risi, nasiya savdoga arzonroqqa chiqib ketadi. Avtokredit qilsangiz arzonroq chiqadi degan maqsadga kapot Krillo bo'lsa ham mana xuddi mana 20 ni oldim-ku. Misol mana shunga o'xshab, endi qora sal oqdan balandroq yuradi. Shuni savdolashdim, borsam kechqurun 9 da boraman, o'sha 10,600 ga birovga sotib olgan. Endi unaqa ish yaxshi emas, o'rtoqlar. Xafa bo'lmanglar mendan.
Sotkinglar kelmasa sotmanglar, sotkinglar kelsa sotinglar. Shunday. Shuning uchun mabodo sotiladigan mashinalar bo'lsa, o'rtoqlar, ertalab soat 8 dan 24:00 gacha bemalol murojaat qilaveringlar. Telefoninglarni ko'taraman. Ko'taramagan joyimga uzr so'rayman. Men ham har xil joyda yuraman. Nima savolinglar bo'lsa, biron bir qiziqadigan narsalar bo'lsa, tushunmaydigan narsalar bo'lsa, telefon qilinglar, qo'ldan kelgancha javobini beraman. Shunday. Shu G'ansherjon bo'lmasa, mana 4 ta mashina arzor qildik, bittasi sotilgan, 3tasi turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, o'rtoqlar aloqaga chiqinglar. Uchalasini ham xudo xolasa kelishtirib, chiroyli Ha, qilib berasiz. Sizga kattakon rahmat. Rahmat G'ansherjon, kelganingiz uchun. Ilhom tog'a, Rahmat. sizga ham rahmat. Omadinglarni bersin. Rahmat. Baraka topinglar. Rahmat.